Yomg'ir ham kelib qoldi. Abbos aka. Hozir yomg'ir yog'adi-da. Biz brigada bilan ketamiz, bo'ldi. Mana shu fundamentni quyamiz, ketamiz, ha? Shu uchun bolalarga avans kerak. Ha, to'g'ri. Ha, Azamat 3 kun ishlagan 200 mingdan. Men bir 6 kun ishlaganman bir 400 mingdan. 6 kara 4. 42. Xo'sh. 3 kara 2. Azamat 3 kun ishlagan 200 mingdan. 3 kara 2. 82. Azamat mandan ham ko'p ishlayotgan bo'libdi-da. O'tib ketibdi-da. Nima, biza ishlagan kunimiz ko'pi, bu summani kamaytiribdi bu odam. Akani pullari ko'p, uyda 2 oyga o'zim quraman deyaptilar, usta bu. Серьезно? Ha, qachon ketamiz, zamonlar o'tib ketdi, usta bu. Hozir tinib qoldi-da, yana bitta yomg'ir yog'sa, ketamiz butunlay. Ha, sog' bo'linglar. Abbos aka, bitta narsani so'raysizda. Shu 6 kara 4 chindan ham 42 mi? 33 ta mana ana endi chiqdi o'zi. 33 mi? 33 ham chiqdi. 6 kara 5 chi? 6 kara 5. 72. Hem boray qo'ya turadi men oxiri ham. Azamat, matematikalar o'zgarib ketibdi. Sog' bo'ling. Ana, ko'rdingmi? Turadi oyoq.